Dorilaringizni vaqtida iching. Operatsiyangizga albatta pul topamiz. Axir sizni manda o'g'lingiz bor oyijon. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that Katta paid. xolangning hovlisimi bu? I need a change Xohlaganincha in my ovqat yeb life, cause I yurasan. don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Kasal ekansan o'san. Ahmoq, suhbatga shunaqa kiraman men endi. Voy. Sen hammasini udalaysan, oying uchun. Kechirasiz, bitta ahmoq deb. Oho, Xotlanch xonim o'zlari-yu. Ishxonada ham xuddi hayotdagidek mehribonsiz deb umid qilaman. Manam Ish tajribangiz? 2 yil. Nimaga ishdan bo'shadingiz? Men bo'shamadim. Kompaniya yopilib ketdi. Qaqqa borsam muammo orttiraman deng. Voy, nimaga ekan? Men yopmadim, o'zi yopilib ketdi. Ahamiyatsiz. Siz ishga qabul qilindingiz faqat ikkita shart bilan. Birinchisi, ertalabki uchun meni kechirasiz. Ikkinchisi, har kuni obedda menga bittadan Xotlanch olib kelib turasiz. Kelishdik. Bir kechaga qiz topish shunchalik qiyinmi? U shunchaki ota-onamni oldida sevgan qizimni rolini o'ynab bersa bo'ldi. Yasmin ham o'sha yerda bo'lar ekan. Nech pul desa ham beraman. Oyjon. Nech pul desa ham beraman dedim-ha? 70 million. 70 million. Ota-onamni oldida san meni, Bilaman, xotining bo'lib berishim kerak. lekin ko'rinishing Unisidan xavotirman. Kedirem bu akşam, kedirem gülüm, gidirem gülüm, üzün solacak sensiz. Ketdikmi? Aa, Ilyos, bu yoqqa. darhaqiqat. Voy, mamani nimaga ovolding? Mani qornim tez ochadi. Bu mani perekusim. Mani uyimda och qolmassan. Buni senda kim bo'ldi? Jilmay. Anchadan beri tanishmisizlar? Ha? O'g'lim, qizimiz xazina olib kelibsiz-u? O'g'lim sizga yoqadimi? Haligi Haligi bo'lsa, bir oydan keyin to'y. Nima? Nima qilamiz kutib? Keyingi hafta qilib olavering. Bo'pti. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn ain't